Assalomu alaykum hamma obunachilar kanalimizdagi va ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari. Bugungi obzorimiz 500 litrli dori ichadigan apparatimiz haqida bo'ladi. Buni ko'rishlaringiz mumkin. Bu apparatimizni dizinga ishlaydi va davleniyalari 100 gacha ko'tarib beradi davleniyalari va ikkita chiqaradigani bo'ladi. Xohlaganlar bitta 30 litrli ishlang yoki ikkita 15 litrli ishlangdan foydalanib ishlatsalaring bo'ladi. Biz hozir 350 litrli bacha qo'yib foydalanyapmiz bog' uchun. Xohlaganlar uchun 500 litrli, 800 litrli bochkaga almashtirib qo'yib beramiz. Hozir buni bog'da qanday ishlashini to'liq abzor qilib ko'rsatamiz. Turganlaringizdek mana davleniyalari ham juda yaxshi, hosilga ham zarar bermaydi. Xohlasalaringiz buni parlantadan tepishlaringiz mumkin. Buni o'rtada ruchkasi bo'ladi va ruchkadan o'zlaring davleniyalarni moslab, xohlaganlar parlab, xohlaganlar uzoq masofaga davleniyani to'g'rilab, hosillarga bemalol zahar tepishlaringiz mumkin. Ishlashi umuman qiyin emas, mana matablo yerni ichida bemalol qiynalmasdan harakatlanadi. Bir kishi matablogni boshqarib ketdi, ikkinchi odam bemalol xotinlarni tez-tez dorilab ketaveradi. Langimiz uzunligi 30 metr, bemalol 30 metr oraliqqa agar bir kishi bo'ladigan bo'lsa, matablonni 30 metrga qo'yib, 30 metr bag'iga 30 metr tevasiga, ya'ni 60 metrda bemalol hosillar dorlasa bo'ladi. Buni nafaqat o'zingizning bog'ingizga, balki qo'shni bog'larga ham dorisiz daromad qilsa bo'ladi. Hozirgi kunda bizda 500 litrli dori ichadigan bo'lgani bir zapravkasi 150 mingdan 200 minggacha bo'lyapti. Bir kunda 2-3 ta zapravka ichib bersangiz ham bemalol 500 mingdan 1 milliongacha toza daromad qilsa bo'ladi. Kimga kerak bo'lsa O'zbekistonning barcha viloyatlariga yetkazib beramiz. Ekranda nomerlarni qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin.